ötüb borayotgan yil barcha davlatlar qatori O'zbekiston uchun ham mushkulot va yo'qotishlarga boy bo'ldi. O'zbek xalqi orasida o'z obro' va hurmatiga ega bo'lgan bir qator san'at, adabiyot va siyosat namoyandalari bu dunyoni tark etdi. Xo'sh, 2020-yil O'zbek xalqi orasidan qaysi qadrdon yuzlarni olib ketdi? Fathulla Masudov. Joriy yilning 30-avgust kuni O'zbek milliy akademik drama teatri direktori O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Fathulla Masudov 57 yoshida vafot etdi. Fathulla Masudov 1963-yil Toshkent shahrida tavallud topgan. 2015-yildan O'zbek milliy akademik drama teatri direktori lavozimida ishlardi. 1999-yili Shuhrat medaliga sazovor bo'lgan. Aida Yunusova. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Aida Yunusova 21 yanvar kuni hayotining 72 yilida og'ir kasallikdan vafot etdi. Aida Yunusova 1948-yilda Marg'ulonda tug'ilgan. Aktrisa uzoq vaqt davomida turli rollar ijro etgan. Jumladan, Ajoyib xayolparast, Chinor ostidagi duel, Olovli yo'llar, Birinchi yo'lovchilar kabi kartinalarda qatnashgan. G'aybulla Hojiyev 2020-yilning 26-fevral kuni o'zbek dublyajining eng yorqin vakillaridan biri, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist G'aybulla Hojiyev 64 yoshida olamdan o'tdi. G'aybulla Hojiyev Uqubat, Shabbona, Umid, Oqpadar kabi ko'plab filmlarda turli rollarni ijro etgan. Aktyor Shaytanat teleserialida Ahmad Bey rolini o'ynagan. Oybarchin Bakirova. Ushbu yilning yana bir yo'qotishi. 20-mart kuni O'zbekiston xalq artisti Oybarchin Bakirova vafot etishi bo'ldi. Oybarchin Bakirova 1952-yili 27-iyunda Andijonda taniqli o'zbek aktyori Abbos Bakirov oilasida tug'ilgan. Undan bolalar uchun mo'ljallangan o'nlab she'riy va nasriy asarlar, qissa va dostonlar qoldi. Ravshan Yo'ldoshi. Tarona Records kompaniyasi ta'sischisi, shou-biznesda taniqli bo'lgan tadbirkor Ravshan Yo'ldoshev 30-mart kuni kechqurun Toshkentda vafot etdi. Ravshan Yo'ldoshev 1961-yili 2-aprelda tug'ilgan. Faoliyati davomida Tarona Records labelini tashkil etib, san'atkorlar orasida nom qozongan edi. Abdurahim Abduvahobov 14-iyul kuni xalqimiz yana bir noxush xabar eshitdi. Shu kunda u o'zining sevimli farzandi Erka Shumbolasidan ayrildi. Abdurahim Abduvahobov 1963-yil 8-avgust kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Marhum aktyor tomoshabinlar yodida ko'plab film va seriallardagi hamda o'nlab spektakllardagi ajoyib rollari bilan abadiy muhrlanib qoldi. Ruslan Sharipov. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, taniqli musiqachi va bastakor Ruslan Sharipov 28-iyul kuni 54 yoshida vafot etdi. Uning vafotiga insult kasalligi sabab bo'ldi. Ruslan Sharipov 1966-yil 10-sentyabr kuni Samarqand shahrida tug'ilgan. U faqatgina qo'shiqchi emas, musiqachi va bastakor ham bo'lgan. U ko'p yillar Tarona kompaniyasida ham faoliyat yuritgan. Dilbar Ikromova. Sotto obrazi bilan o'zbek xalqining mehrini qozongan O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ikromova 25-avgust kuni og'ir xastalikdan 73 yoshida olamdan o'tdi. Alohida ta'kidlash joizki, Dilbar Ikromova Kelinlar qo'zg'oloni filmidagi sotto roli bilan barchaning qalbidan chuqur joy egallagan. Shuhrat Qayumov. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shuhrat Qayumov 22-sentyabr kuni 51 yoshida hayotdan ko'z yumdi. Xonanda va suxandon Shuhrat Qayumov 1969-yilda Qirg'izistonning O'sh shahrida tavallud topgan. Shuhrat Qayumov uzoq yillar O'zbekiston teleradio kanalida Assalom O'zbekiston, Ohang Rabo kabi ko'rsatuvlarni tayyorlagan. Klara Jalilova. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Klara Jalilova 20-noyabr kuni 82 yoshida vafot etdi. Do'stlik ordeni sohibasi Klara Jalilova
1937 yılda Toshkent shahrida tavallud topgan. Aktrisa Maftuning man, Kelinlar qo'zg'oloni, Chinor tagidagi duel, Temir xotin, Temir erkak, Niqob kabi filmlarda o'ziga xos rollarni ijro etgan. Ayniqsa, Maftuning man filmidagi roli o'zbek xalqining yuragidan joy olgan.